Akide'ye hücum. Profilden. Bismillah. Instagram'daki kadırdallar. On kol içeyim. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Labbay. Tavsiye yapsın biz utakmadım. Domla bitti. Sorun bariyle. Şu anıma boyunca, akide boyunca, torrağı, bunge hücum kuatken, halki kurumiyetken de kuzge. Şu hazır ki biz anı Uzbekistan'daki guruhla şu milyon, dizayn, kiyen, anı aristokratla digenlere çıktı. Edi, itadigen bu suylu cüdeyen maşgur, prasmotorlarını karasizam, bir neçidur milyonge çıkadı. Endi u promotorlar o'sha anu Samarqandda yoki anu Abu Salohlardan ham qoptiraganda aytmoqchi bo'lganim, buni shuncha aniq yig'ib biror marta bir madaniy narsa ko'rsatmagan, faqat o'sha bachkani, bemani bu ham o'shani xizmatlarga qarshi mujodala talab qilganda bu aqidani buzishga harakat qilayotgan bu insonlarga nisbatan ham raddiyalar bo'lish kerakmi degan savolim bor edi sizga. Hop, biz ularga o'rni kelgan paytida din, islom shiorlari haqida, millatning nomusi, ayollarni kamsitish haqidagi gaplarga raddiya berganmiz. Beramiz, beryapmiz ham. Va albatta, ular endi aqidani buzishlikdan ko'ra axloqni buzishlikka ko'proq moyil odamlar. Aqida teologik usullar bilan buziladi. O yengil taklik bu aqidaga qattiq ta'sirni o'tkaza olmaydi. Aqidasi butun odam yengil tak jamoalarga ko'p nazar solmaydi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bir insonni kuldirish uchun yolg'on gapirgan odam Alloh subhanahu va taolodan falon chaqirim uzoqda bo'ladi deganlar. Ya'ni bu masofa ma'nosida emas, Allohdan uzoqlashadi. Shu qadar uzoqlashadi degan ma'noda tahdidlari bor. İnsanların ko'nglini ko'tarish, bir musulmonning qalbiga xursandchilik olib kirish, bu to'g'ri gap bilan bo'lish kerak. Endi qiziqchilik san'ati mutlaq harommi desa, yo'q. Qiziqchilik san'ati bu bizda askiya deyiladi. Askiya arab tilida azkiyadan olingan, zakiylikdan, zakovatdan, so'z boyligini va jamiyatda mavjud muammolarni kulgili tarzda odamlarga ochib berish va odamlar buni, bu muammoni ustidan kulib o'zini o'nglash, to'g'rilash. Mana shu asosda, masalan uchun bu kasbga ham ehtiyoj bormi? Bor. Bor edi. Buni xalqqa masalan haqiqatlarni jiddiy tarzda yetkazish imkoni yo'qmi? Hazil tarzida bo'lsa ham yetkazish. Hazil lekin yolg'on aralashmasdan. Janrlar ishlatish mumkin. Mubolag'a bor, tashbihlar bor. Bularni ishlatish mumkindir. Lekin odamlarga buni muammosini to'g'ri tushunadigan, xulosa oladigan, ibrat oladigan, to'g'rilaydigan me'yorda qilsa joiz. Masalan, bizda Hojiboy Tojiboyev bor edi. Alloh rahmat qilsin. Bismillah. O'sha kishini ya'ni stand-up chiqishlariga e'tibor qarasangiz, muammolardan xalq o'zini ustidan kuladigan qilgan. Xalq suhbatni eshitadi, o'zini ustidan kuladi. Ya'ni muammosini. Haqiqatda shunaqamiz deydi. Masalan, kechqurunda o'sha tez yordamga telefon qilsa, zabardast erkak kishi kirib keladi, ayol kishi bemor, eriga chiqib turing deydi. Sizdan xijolat qilyapti deydi xotiniga. Mana shu narsa oddiy bo'lib ketgan xalq ichida. Lekin o'sha oddiy bo'lib ketgan narsani tanqid qilib gapiryapti, xalq kulyapti. Nimaga? O'zini muammosini ustidan kulyapti. Ana shundan keyin bu narsani tashqariga aytish yoki shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, ayol ya'ni tabibni chaqirish ya'ni kengaydi, ko'paydi, odamlarning fikri ochdi. Fikrni, ya'ni zakiylikni, zakovatni rivojlantirdi. Gap yo'q. Million jamoasi muammolarni olib chiqib, muammolarni xalqni ichiga tashlab, buni yechimi uchun ya'ni jurnalistikaning bir ko'rinishi bu. Jurnalist muammoni yechmaydi. Jurnalist muammolarga xalqni fikrini qaratadi.
xalqning e'tiborini qaratadi. Xalq shu muammolarni ko'rib, mutasaddilarga murojaat qiladi, yechiladi. Bu holat boshqa joylarda ham bor. Lekin o'shani aristokrat deganlari yoki masalan o'zimizni ayollarimizni ustidan fohishalar, fohishalik eri bor xotinni qanday qilib ilintirish, eri bor xotin bilan toqqa borib damob kelishlikni ustidan kulish, ya'ni bunaqa narsalarga odamlarni qiyqiratib kuldirish, bular millatning axloqiga qattiq ta'sir qiladigan narsalar. Bular jinoyat, jinoyat, axloqiy jihatdan jinoyat. Nima oldini olish kerak. Buning uchun nima qilish kerak? Millat kitob o'qish kerak. Millatni tamomiyla kitobga oshino qilish kerak. Shimqitiylardan Said al-Kamali aytadilarki, millat kitob o'qish kerak. Hech bo'lmasa ovqat pishiradigan kitoblarni o'qisin degan. Hech bo'lmasa. Nimaga o'qishni o'rganadi? Harni o'qishni o'rganadi. Taom nomalarini bo'lsa ham o'qisin, sekin-sekin o'qisin. Millat kitob o'qisa, zehnini, zakovatini yuksaltirsa, o'shnaqangi aristokratga o'xshagan o'ta primitiv, o'ta sayoz, sathiy narsalarga kulmay qo'yadi. Kulmay qo'yadi. Xalq kulmagandan keyin ularning mahsuloti o'tmaydi. Tabiiyki, ular ham chiroyliroq bir zakovatliroq, zakiroq mavzularni izlab topadi. Biz ularga tamomiyla hamma narsani yig'ishtir deb shu tomondan kelmayapmiz. Xalqqa foydaliroq ish qilsin deyapmiz. Foydaliroq ish qilsin. O'shnaqangi sketchlar bor, stand-uplar bor yoki shunaqa janrlar bor. Bor bular adabiy janrlar. Bu joyda xalq o'zining muammolarini qandaydir boshqa tarafni ko'zi bilan ko'rishga urinish. Ma'qul bu narsalarni to'g'ri yo'naltirilsa muammosi bor. Ilgari podshohlarni hamma maqtayverganda, siz degan shahanshohsiz, buyuklarni buyugisiz, o falonchi deb maqtashavergan. Keyin shoh qasddan o'zini atrofiga o'shnaqangi masxaravozlardan bitta-ikkita odamni qo'yib qo'ygan. Shut. Ular podshohlarni ayblarini to'g'ridan to'g'ri askiya janri bilan ko'rsatib bergan. Askiya janri bilan ko'rsatib bergan. Qadimda bir podshohning shunaqa maslahatchisi bor ekan, shunaqa qiziqchiroq yoki bir balog'at bilan gapiradiganroq odam ekan. Bir joyga mehmonga borsa, uni o'sha narigi mehmonning vaziri biroz farosatdan kamroq ekan. Farosatdan to'g'ri degan gapirib qo'yaverar ekan, podshohni to'g'ri yo'l deb yo'naltirmay. Keyin u joyda bir ovqat taom yeyilibdi-da, ikkita podshoh taom yeb tursa, bir podshohni soqoliga guruch yopishib qopti, guruch. Keyin haligi vaziri podshohga qarab, shohim, chamanzorga bulbul qo'ndi, chamanzorga debdi. Soqolni silab. Undan ibrat olib podshoh soqoldagi guruchni olib tashabdi. Nariga podshoh vaziriga tikilib undoq qibtida hojatxonaga borib, tahoratxonaga chiqib kelay deb borib, hojatxonaga borib vazirga aytibdi, ko'rdingmi debdi. Farosatni qara debdi. Qanaqa zakovat bilan yo'naltiryapti. Sen ham bir o'rgan shunaqa narsalarni debdi. Keyingi navbat nariga podshoh buni saroyiga kelgan, o'tirib ovqat yeb turishsa qasddan haligi podshoh soqollariga guruchlarni tekizib olib, vazirga qarab tursa, vazir, shohim, hojatxonadagi gap bo'ldi, hojatxonadagi dermish. Dasturxonning ustida. Mana shu, ya'ni farosatsizlikni ochib beradigan zakovat misollaridan biri. Bu yana ham yaxshi ta'sir qiladi. Yana ham odamlar buni kulgi sifatida aytadi-da, lekin o'zini o'nglaydi. Shunga o'xshagan narsalarni to'g'rilash, demak bu farosatsizlik ekanligini olish, o'rganish, ya'ni bu narsadan foydasi bor. Lekin millatni nomusiga, axloqiga uchun
qilish to'g'ri emas. Tushunarlimi? Bismillah.